bo'ladi. Keyin o'tirsak bir vaqt odam oldimizga keldi-da, yoshi kattaroq odam, shu 60-70lardagi bir odam keldi. Bir ko'zi yo'q, bir ko'zi urushga borgan ekanda, urushda o'sha keyinchalik aytishi bo'yicha ko'ziga o'q tekkan bir ko'zsiz odam, bitta ko'zi turibdi. Kelib bizga gapirdi, yaxshimisizlar bolalar, u yoq bu gaplashdi-da. Biz endi o'qishimiz kerak, endi haligiga tayyorlanishimiz kerak. Assalomu alaykum, yaxshimisiz otaxon, u yoq bu yoq dedik-da. Ko'p anaqa qisqa qilishga harakat qilyapmiz o'zimiz endi. Imtihonimiz borligi uchun. Keyin qayerdansizlar bolalar dedi. Temur aytdi, Qashqadaryodanman. Men aytdim, Farg'onadanman. Farg'onani qayerdansan dedi. Rishtondanman. Rishtonni qayerdansan deyapti-da. O'zi ketyapti. Avazboydanman, men To'dadanman dedi. Ya'ni bizning mahallamiz, ya'ni bizning qishlog'imiz yonma-yon. Kimlarning farzandisan dedi. O'shanda keyin o'sha otamni Sobir Navoiy deyishgan, Sobir bobo. Desam, taniyman dedi. Otangni taniyman. Shunaqa urush vaqtlarida shunaqa non qilib odamlarga tarqatgan deb gapirib qoldi. Keyin Temur narqi surildi. Temur o'qiyapti. Endi biz otaxon bilan gapimiz qizib ketdi. Nima qilib yuribsiz bu yoqda desam, shunaqa farzandi o'sha vaqtda Jizzaxda qaysidir harbiy okrugda ishlar ekan, kasal bo'lgan. Davolanishga bu yoqqa Toshkentga jo'natilganda, u ota ko'rgani kelib, bolani oldida turishda joy yo'q ekan, Toshkentda kvartirada turgan bo'lgan, qo'shimcha qanchadir summa to'lab. Lekin puli tugaganligi uchun aytayapti, pulim tugadi kecha. Kunlik to'lov qilib turgan edim, keyin uy egasi uydan haydab chiqardi meni. Hozir ko'chada qoldim, kechasi uxlaganim yo'q deyapti. Qornim och deydi. Kechasi uxlaganim yo'q. Shunda yurib turibman dedi. Farzandimni tashlab qaytib ketgim kelmayapti dedi. Keyin haligi otaxonga o'yladim, rahmim keldi, aytdim, bu qanday yordam bersam bo'ladi deb o'ylab turibman-da. Yuring dedim. Mana bu yerda qoringiz och bo'lsa dedi, uголок bor edi, biz tabaka pishiradi. Chekka xolasiz kirib ovqat olib beraman, ovqatlanib biron nima qilamiz. Dedim, keyin Temur aytdi, imtihon bor dedi. Imtihon birga bo'lar dedim. Endi imtihon haqida xavotirdaman, lekin otaxonni yaqin chiqishib qoldik, bir joydan ekanmiz, tashlab ketgim kelmadi-da. Keyin otaxon bilan uголокка kirdik, ovqatlandik, keyin aytdim, yuring, uyingiz bo'lmasa dedim, bizning kvartira o'sha vaqtda Oqtepada turardim, Qo'yliqda yo'lida. Oqtepa mostdan o'tgan joyda o'sha Sanim akalarning mahallasi bo'lardi, Oquy deganmi, shunaqa. O'sha joyda turardik. Keyin o'sha yerda marshrutka olib, otaxonni olib bordim uyga. Oldimizda novvoyxona bor edi. Siqanalarni olib kelib, otaxon bilan o'tirib, choy ichib, otaxonni joylashtirib, o'sha yerda yotavering, biz bilan qolasiz dedim-da. Imtihonim bor deb imtihonga keldim. Endi imtihonga keldim, boshlangan imtihon. Umuman tayyorgarlik ko'rganim yo'q. Eng qiziq joyi mana shu. Tayyorgarlik ko'rmaganman-da, nima bo'ladi deb umuman xayolimga kelmayapti. Qaysi domlaning oldiga bordim, o'tiribman. Savollar so'rayapti, bilyapman, lekin hamma haligi moddalar so'rardi-yu, hammasini bilmayapman-da. Jinoyat huquqi ayniqsa, umumiy huquqda yodlanadi. Hozir bilmayman qanday aytganingizdek. O'sha vaqtda 96 ta umumiy qismni yoddan bilish majburiy edi. Shunday, o'sha bizda ikkinchi huquqda ayniqsa shunaqa edi. Qaysi moddani, qanaqasi, qaysi modda tavsif bo'yicha necha yil, qanaqa hammasini so'rayapti-da. Mas qismda. Aytganimcha aytdim, ba'zi bir joylar bilyapman, aytolmayapman-da. Endi u tayyorgarlik ko'rmaganman yetarlicha. Keyin qaradi-da, Iskandar dedi, harakat qildingiz, sizga to'g'ri dedi. Chiqavering mayli dedi. Vo'q dedim. Endi 3 olaman, 3 ham ololmasam kerak deb turdim. O'sha yerda to'g'riga tortdi dedi. Keyin chiqdik, chiqqanimizdan keyin Temur adashmasam yo 3 olgan, yo zo'rg'a to'g'ri olganda, 3 olgan adashmasam, keyin chunki unga boshqacha bo'lib tuyulganda aytdim, nima bo'ldi dedi. Ha, to'g'ri olib chiqdim desam, sizni o'sha otaxon duo qilgan, o'sha duosi bilan o'tib ketdingiz dedi-da. O'sha voqea haligacha bir esimda turadi. O'sha kuni shunaqa voqea bo'ldi. Qiziq voqea, u odamni keyin eng qizig'i o'sha Rishtonga borganimda To'daga borib qidirdim o'sha odamni. Kim, qanaqa bunaqa odam yo'q ekan. Yo'q, Aytdim-da, To'dada qarindoshlarimiz ham bor, shunaqa bir ko'zi yo'q, otaxon farzandi, anaqada Jizzaxda ishlaydi, o'zi urushga borgan deb so'rayapman, hech kim unaqa otaxonni bilmaydi-da. Bu yog'iga nima deysiz? Bilmadim. Endi nima deb o'ylashni bilmayman, lekin xullas otaxon biz bilan bir kun turgan, ertasiga ketgan. Biz bilan bir kun o'sha kvartiramizda studentlar bilan bir kun qolib, ertasiga ketgan edi.
shunaqa bir hozirgi